Kızıl ekenli ay tip neydi? Ay tişnik. Ben bu çünmadım, o ne makaladı? Ben hem avval çünmastım, hazır şu vaxta internette oku yapman. Köpçilik senge okşap dasturçularını kompüter ya ki telefon buzulup kalsa tüzatadı de boylaşadı. Aslında ay tişnikler dastur yaratışadı. Dastur? Kanaka dastur? Judayam qiziqdin, kel man senge u haqda gapirib beraman. Qadim-qadim zamonda emas o'tgan 20-asrda olimlar mo'jizaviy qurilma yaratishgan. U to'rtburchak shaklida bo'lgan, katta elektron lampasi ko'p joyni egallagan va undan faqat murakkab hisob-kitoblarni amalga oshirilgan. Shuning uchun ham nomini hisoblagich, ya'ni kompyuter deb qo'yishgan. Oradan kunlar, oylar o'tgan. Olimlar bu juda katta ammo qiladigan ishlari kam-ku deya bosh qotirma boshlashgan. O'ylab-o'ylab kompyuterlarga rasmlar, ovozlar, videolarni saqlash, qayta ishlash kabi vazifalarni yuklashgan. Yillar o'tgani sabab esa izlashlar sabab kompyuterlar takomillashib borgan. Hozirgi kunda uning 100ga yaqin nevara-yu evaralari bor. Anora singlim va men